alayhi va sallam 3 narsaga qasam ichib aytaman degan ekanlar. 3 narsani sizlarga gapiraman, sizlar shu 3 ta narsani men qasam ichib aytayotgan narsani ehtiyot qilib saqlab qolinglar. Birinchisi, banda qilgan ehson sadaqotlari bilan moli kamaymaydi. Men qasam ichib aytaman deyaptilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Qilgan ehsoniga sadaqasini berayotgan bo'lsa, bergan ehsoni kamayib qolmasligiga men qasam ichaman deyaptilar. E'tibor beringmi? Demak, oilaga, bola chaqaga, qavm qarindoshga inson hadiya ehson qilayotgan bo'lsa, meni pulim tugab qolyapti demasin, tugamaydi ekan. Ikkinchisi, bir bandaga birov zulm qilgan bo'lsa, zulm qilingan bo'lsa bandaga, shu qilayotgan zulmiga banda sabr qiladigan bo'lsa, Alloh jalla va ala sabri tufayli unga azizlikni Alloh ziyoda qiladi. Men bunga qasam ichib aytaman. Birovga yomonlik qilyapti-da. Shu yomonligiga sabr qilyapti. Alloh ko'rib turibdi, Alloh bilib turibdi. Men haqligimni Alloh biladi. Men bunga aytganimni o'zimni oq qila olmayman, o'zimni izhor qila olmayman deb Allohga nima qilyapti? Sabr qilib, Allohga ishini topshirib turibdi. Shu topshirib turganligi uchun Alloh unga bir farajlik, bir kenglik, bir azizlikni Alloh faqat ziyoda qilib beradi xolos. U ashi qiyinchiligi bilan zulmi bilan qolib ketavermaydi. Shu insonda azizligi ziyoda bo'lishligiga men qasam ichaman deyaptilar-da payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Uchinchisi, bir so'raguvchi banda so'roq eshigini ochsa, o'ziga tilamchilik eshigini ochsa, Alloh jalla va ala muhtojlik eshigini u bandaga ochib qo'yishligiga men qasam ichaman deb so'raveradi. Xudodan so'ramasdan, bundan so'raveradi. Bilib qo'ysin, u odam faqat shunaqa muhtojlik eshigini ochadi. Uning uchun shunaqa muhtojlik eshigini ochib qo'yilmasligi uchun Allohga muhtoj ekanligimizni bildirishimiz. Juda bir odamga ta'sirli gap ekan, muhtaram jamoat. Biz